Mamlakatimizda turli jabhalar qatorida ma'naviyat va ma'rifat sohasini zamon talablari asosida takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ana shunday e'tibor samarasi o'laroq Sariosiyo tumanidagi yoshlar bog'i hududida ma'naviyat maskani foydalanishga topshirildi. İlimsiz taraqqiyot bo'lmaydi. Bilimli farzandlari bor yurt ravnaq topaveradi, yuksaladi. Sariosiyo tumanida foydalanishga topshirilgan ma'naviyat maskani ham ma'nan yetuk salohiyatli yoshlarni tarbiyalash, kamolga yetkazishda muhim o'rin tutishi shubhasiz. Maskaning ochilish tadbirida O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said, Sariosiyo tumani hokimligi, Ma'naviyat va ma'rifat markazi viloyat bo'limi mas'ullari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Sariosiyo tumanida ma'naviyat va ma'rifat maskani muddatdan oldin foydalanishga topshirildi. Va bu yerda kitobsevarlar, aholi va yoshlarimiz uchun madaniy hordiq chiqarishlari uchun barcha sharoitlar yaratilganligi bilan ajralib turadi. Bugun O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said bugungi ma'naviyat ma'rifat maskanini ochilishga tashrif buyurdilar. Xonaga 1200 ta badiiy adabiyotlarni ham qo'yayotgani barcha kitob sevarlarni quvontirib yubordi. Yana bir ahamiyatli tomoni ma'naviyat ma'rifat maskani uchun yoshlar bog'ida joylashgani uchun bu yerda kechqurun ham kitob sevarlarimiz aholi madaniy hordiq chiqaradilar, o'zlarini sevgan kitoblarini mutolaa qilishga bu ayni bir imkoniyat yaratib berilganligi ham bu quvonarli hol desak bo'ladi. Bugun kitoblar jamlanmasidan tashkil topgan karvon bilan kelgan bo'lsak, bundan keyin qachon Sariosiyo tumaniga tashrif buyurmaylik, albatta shunday karvonimiz bo'ladi, deydi O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Said. Mana bir pirpirab bo'lsa ham, yarqirab bo'lsa ham ko'zlari chaqnab mana ukalarim she'r o'qib beryapti polvonlar haqida. Vatan uchun, vatan himoyasiga tayyor she'rlar. Hamma-hammasi Navoiy boboning o'sha Lutfi hazratlariga she'r o'qib bergan pallalari bilan bunday qiyos qilsak, bari bir o'sha qondan qonga o'tadi degan gap bor shu. Bilimli, ma'rifatli kitob o'qigan, dunyoni bilim bilan zabt etaman degan, dunyoni sport bilan zabt etaman degan bugungi yoshlarimizga aynan bilimparvarlik, bilimdonlik, ilmparvarlik, ilm irfon nihoyatda kerak. Ko'tarinki ruhda boshlangan tadbirning shukuhi shoirning o'zi o'qigan tumandagi 45-sonli umumta'lim maktabida davom etdi. She'riyat bayrami davomida shoir O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan chop etilgan 400 dan ortiq kitobni maktab axborot resurs markaziga sovg'a qildi. Maktabning Nayson nomli yosh ijodkorlar adabiy to'garagi a'zolari shoir she'rlaridan namunalar o'qib berishdi. Dunyoning manzili va makonlarida bir ro'zg'or but bo'lsa, to'rttasi xordir. Boqqul o'z yurtingni qo'rg'onlarida, egasi bor yurtning ertasi bordir. Qaldirg'ochlarga ber ayvonlaringni, qushning ham bek bilan bekasi bordir. Singiljon ekaver rayhonlaringni, egasi bor yurtning ertasi bordir. Har bir xonadonga kitob javoni tashkil etilgan bo'lsa, har bir xonadonda mana shunday Navoiydan, Hazrat Jomiydan, Hazrat Sakokiydan, Hazrat Boburdan har biridan kitob bo'lsa, bu oila albatta keng tafakkurli oila bo'lib, o'sha yerga tarbiya topayotgan bola ham tafakkurga ega bo'la oladi deb o'ylayman. Hozirgi kunda 45-umr ta'lim maktabining 60% Nayson to'garagini ishtirok etib, kitobxonlik, sherxonlik va mushoira yo'nalishi bo'yichadagi to'garaklarga ishtirok etib kelinmoqda. Kitob o'qigan har bir yosh o'quvchining tafakkuri o'sadi. Kitobxonlik va adabiyotning jamiyat ma'naviy ravnaqidagi o'rni beqiyosdir. Ishonamizki, bu kitoblar yoshlarni adabiyotning jo'shqin olamiga yetaklaydi.